ota yurt. Qaylardan boshlanar tarixing vatan? Balki momo havo ertaklaridan, balki odam ato qadam qo'ygan yer, yo urxun inasoy bitiklaridan. Balki 100 million yillar ilgari odamzod qavmining qadim jonidan, teshiktosh g'oridan, yo undan nari tuproqqa to'kilgan kindik qonidan. Sopol siniqlari, g'isht parchalari, bular tilsiz mozi tashlab ketgan xat. Har biri bir saroy, har biri qo'rg'on, har biri dunyoni titratgan davlat. Sahro tishlarida g'ichirlaydi qum, zardusht o'chog'ida gurlagan o'tda. Dunyo tamadduni otashdonidan birgina cho'q izlab keladi budda. Yer yutgan qal'alar, tuproq tepalar, necha ming asrlik hamrohi oyning, balki ilk musavvir, balki ilk shoir, o'tkir qoyalari zaravut soyining. Adashib ketaman ostonalardan, bostirib kelarkan poygir asrlar, qo'llarim tekkan har vayronalardan. Tiklana boshlaydi oltin qasrlar. Qaylardan boshlanar tarixing vatan? Balki boychiborning qanotlaridan. Ovozing keladi goh yer qaridan, gohida alpomish bayotlaridan. Qancha uzoq kirsam bag'ringga shuncha chuqurroq qalbimga otasan ildiz. Tobora porlaydi osmon toqida sening noming bilan har bitta yulduz. Ey ulug' davronlar bunyodkori xalq, mag'rubu mashriqning buyuk karvoni, ummonlar to'smasi edi yo'lingni, aylanib chiqarding butun dunyoni. Ey tangra nazari tushgan ota yurt, har on har zarrasi siylangan tuproq, uchar arg'umoqlar izidan pishib, valilar ruhidan iylangan tuproq. Senga sochilgandir shahidlar xoki, senga yog'ilgandir kavsar bulog'i. Shu bois sen firdavs bog'isan yoki sendan olingandir jannat tuprog'i. Yo'q, yana adashdim, qulochim yoysam, nega dil qanotim yig'maysan vatan? Sening ilking yetgan sarhadlaringni chizsam xaritaga sig'maysan vatan. Ko'kdan boshlanmasa agar manziling, koinot bag'rini etarmiding band? Butun yer yuzining edi sayqali, bugun samolardan boqar Samarqand. Tomirlaring izlab tomirlarimdan, balki o'z o'zimga yetyapman vatan. Senga atalgan shu boshimni olib sening yuragingga ketyapman vatan. Rahmat. Qaro sochlar o'sib qoshga tushibdi, hamma savdo ochiq boshga tushibdi. Tilab tilab olgan tilanchi sevgim kelib kelib bitta toshga tushibdi. Yoril yoril dedim, yorilmadi tosh. Dilga qoril dedim, qorilmadi tosh. Qancha to'ksam ko'z yoshimni battarroq, ichib metin bo'ldi, yor olmadi tosh. Men zor edim, menimga zor bo'lmadi. Sotay dedim yurak bozor bo'lmadi. Bir bahorning bordir yo'q etgali, jannat dilim loyiq mosor bo'lmadi. Bir bandiday bitta toshga boylandim, ketolmadim to'kildi bandi bandim. Xon qilorga davlatim yo'q edi-ku, nechun yana
kelingiz deb tilandim. Vido demay vidolarni kuydirgan. Soydim demay soygularni soydirgan. Sizga mening. Sizga mening bitta sevgim yetmasa, yana yuzda suluv qizga soydirgan. Qaro sochlar o'si qoshga tushibdi. Rahmat. Rahmat ye baba. Bu she'rni Konya'ga borganimizda Mavlana Celaleddin Rumi turbatini ziyorat qilayotganimizda o'qishimga to'g'ri keldi. To'g'risi g'alati bir holatda edim. Juda qattiq sevaman Rumi asarlarini, ruhoniyatini juda qattiq intilganman. Men o'ylaymanki Celaleddin Rumi ruhiyati qaysi bir darajada meni chaqirgandek bo'ldi. Shu Konya'ga borganimda ustozimiz bir gapni aytdi. Bursa shahrida bo'layotgan anjumanda Samarqand she'rini o'qiganda har birta shahar Samarqand, Konya, Bursa, Shusha ular sassiz gaplashadilar dedi. Va Samarqand she'rini o'qiganda vatanning yuragi juda jam edi. Shu kabi har bir inson o'zi sassiz gaplashadigan insonlar bo'ladi. To'g'ri, Konya'da balki menga she'r o'qishga ruxsat bo'lmagandir, lekin she'r o'qiyotgan jamoani ko'rganda o'z-o'zimni shu she'rni she'rda o'qimasam bo'lmaydi dedim. Bitta qisqagina she'r o'qidim. Men emas. Boshqa zebo bo'lsaydim. Jannat bog'larida to'bo bo'lsaydim. Bir nurli tush bo'lsam, osmon ko'rmagan. Ruhni tiriltguvchi sabo bo'lsaydim. Haddim sig'ib shu she'rni o'qiganimdan keyin atrofimda turgan bir qancha shoirlar ustoz ming bor uzr nimagadir hu deyishdi. Ichimdan hu degan narsa kelayotgan edi. Ana shu ichimdagi hu degan narsa haligacha bir titroqlar aralash kechayapti. Va so'zning sirligini, she'riyatning naqadar buyukligini men o'sha yerda yana bir bor ko'rganimga shu lahza uchun tashakkur aytdim. Rahmat.